Muzrobot tumanidagi 8-chi umum ta'lim maktabiga yoshlar ma'naviyatini yuksaltirish hamda o'quvchilar mavqeini oshirish bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Prezidenti tomonidan berilgan topshiriqlar yuzasidan Toshkent tibbiyot akademiyasining rektori va professor o'qituvchilari tashrif buyurishdi. Maktabning yuqori sinf o'quvchilari ishtirokida Toshkent tibbiyot akademiyasining rektori Laziz Toychiyev, prorektori Turdiqul Bobomurodov va Toshkent tibbiyot akademiyasi akademik litsey direktori Anvar Shirmuratovlar tomonidan rektor soati darsi o'tkazildi. Qiziqarli hamda savol-javoblarga boy bo'lgan rektor soati darsida sog'lom turmush tarzi, ratsional ovqatlanish hamda zararli odatlarga qarshi kurashish bo'yicha ma'ruzalar qilindi. Shuningdek, prezidentimiz tomonidan ilgari surilgan 5 ta ijobiy tashabbus doirasida o'quvchilarni san'atga, rasomchilikka, sportga, axborot texnologiyalarini keng qo'llashga, kitob mutolaasiga, qizlarni faolligini oshirishga jalb qilish borasida so'z bordi. Toshkent tibbiyot akademiyasining rektori Laziz Toychiyev tibbiyot sohasiga qiziquvchi va kelgusida shifokor bo'lishni niyat qilgan o'quvchilarga qaysi fanlarni chuqurroq o'zlashtirish borasida kerakli maslahatlarini berib o'tdi. Rektor soati darsi davomida o'quvchilar o'zlarini qiziqtirgan savollarga to'laqonli javoblar olishdi. Bugungi uchrashuvlarimiz davomida har bir maktabda 9-chi, 10-chi, 11-chi sinflarda suhbat natijasida ularni qiziqqan sohalarini o'rgandik va shular orasidan pedagog bo'laman deganlarni ajratib, pedagog sinflarini tashkil qilish to'g'risida gaplashdik. Turli maktabda turlicha. Ayrim maktablarda 40-45 ta, ya'ni 25% 30% atrofida bo'lsa, ajratib olgan o'quvchilarimiz 8-chi umum ta'lim maktabida 70%ga yaqin o'quvchilar pedagog bo'lmoqchi bo'ldi. Mana shu o'quvchilarga alohida ajratib pedagog sinfi tashkil qilib, maxsus dasturlar asosida dars o'tishini. Xuddi shuningdek 7-chi ixtisoslashgan davlat umum ta'lim maktablarida ham biz bo'ldik, bu yerda yaratilgan sharoitlarni ko'rdik. Muhimi aytganda, muhtaram prezidentimiz tomonidan bugun qo'yilgan vazifa maktablarda ta'lim sifatini yaxshilash, tarbiya sifatini samaradorligini oshirishga katta xizmat qiladi. Toshkent tibbiyot akademiyasi Muzrabot tumaniga umum ta'lim maktablariga doimiy ravishda o'z maslahatlarini, uslubiy yordamlarini ko'rsatib borishadi. Toshkent tibbiyot akademiyasining professor o'qituvchilari tomonidan maktab o'quvchilariga vatan tuyg'usi mavzusida mahorat darslari o'tkazildi. Mahorat darslarida o'quvchilar davlatimiz tomonidan yaratib berilayotgan sharoitlar to'g'risida o'z fikrlarini bayon etishdi va mustaqil O'zbekistonimizda ta'lim yo'nalishi bo'yicha olib borilayotgan keng ko'lamli islohotlar haqida kerakli ma'lumotlarga ega bo'lishdi. Hozirgi kunda respublikamizda yurtboshimiz boshligida mana islohotlarning eng tub negizida hozir yoshlar tarbiyasi, ta'lim tarbiya birinchi o'rinda turibdi. Maktabgacha ta'limdan boshlab turib qolaversa, mana hozirgi kunda umum ta'lim maktablariga e'tibor juda katta qaratilyapti. Mana yaqinda o'tkazilgan o'zaro selektorlarida butun rahbariyat, xalq ta'lim vazirligi, oliy ta'lim vazirligi barcha tizimdagi rahbarlarga, oliy ta'lim muassasalari rektorlariga shunday masalani qo'ydilarki, butun respublika bo'ylab joylarga chiqib 14 ta hududlarda hamma joyda, demak, o'sha yerda o'zi oliy ta'limni o'zini maktabi bo'lishligini, oliy ta'limni ichida shu maktablar, umum ta'lim maktablarida oliy ta'lim professor, oliy ta'lim muassasasi dars berayotgan, tahsil berayotgan professor o'qituvchilarni o'sha atmos nafas ufurib turishlari. Hozirgi kunda tirik afsonaga aylangan akademiklarimiz bormi, professor daho o'qituvchilarimiz bormi, o'shalar joylarga borib o'zlarini hayotidan ibrat namuna ko'rsatib, kerak bo'lsa fanlardan, kasblardan mahorat darslarini o'tib berish. Buning zamirida o'quvchi yoshlarimizni ertangi kunga kasbga, o'sha ustozga bo'lgan intilishni oshini hamda ta'lim sifatiga o'zgacha ijobiy turki berishni maqsad qilingan. Va shu o'rinda mana hozirgi kunda Toshkent tibbiyot akademiyasini rahbariyati, prorektorlar va pedagog professor jamoasi bilan birgalikda hamda akademik litseyimizni 4 nafar o'qituvchilari
eng mashhur o'qituvchi professorlarimiz birga kelib turib, mana shu Mizobod tomonidagi maktablarda qator biz aytamiz mahorat darslarini o'tib beryapmiz. O'z navbatida o'sha umumta'lim fanlarida tumanda yetakchi bo'lgan o'qituvchilar jamoasi bilan alohida yig'ilish o'tkazib, ularga demak tegishli metodik o'quv uslubiy yordamlarini berib va o'z navbatida o'sha umumta'lim fanlaridan tegishli tartibda har bir sinfda yuqori sinf bo'ladimi, o'rta sinf bo'ladimi, ularga demak fanlardan qanday mazmunda ular ta'lim olish kerakligi, shunday bolalarni bevosita kelgan akademiyadan kelgan professor o'qituvchilarni ko'rganda ularni bevosita akademiyaga bitta misol olib qaytganmiz, tibbiyotga bo'lgan qiziqishini yana ortganini biz shohida guvohi bo'lyapmiz. Tadbir so'ngida 8-chi umumta'lim maktabining pedagogik jamoasi bilan uchrashuv tashkil etildi. Uchrashuv davomida o'quvchining xronometrajini joriy etish, mening orzuim, mening mahallam, mening hayotim tanlovlarini o'tkazish, keling vatanimizga qanot bo'laylik aksiyasini o'tkazish, ustozim hayotim chirog'i mavzusida insholar va taqdimotlar tanlovini o'tkazish borasida tavsiyalar berib o'tildi. Uchrashuvda tuman hokimi Erkin Alimov ishtirok etdi va ta'lim tizimida amalga oshirilishi lozim bo'lgan ishlar borasida to'xtalib o'tdi. Bunday tadbirlarni o'rta ta'lim maktablarida o'tkazilishidan asosiy maqsad islohotlar samaradorligini ta'minlash, o'qituvchilarning kasbiy mahoratlarini oshirish, ta'lim sifatini kuchaytirish, tarbiya sohasida zamonaviy uslublarni qo'llash ishlarini tashkillashtirishda amaliy yordam ko'rsatish va prezidentimizning topshirig'iga asosan oliy ta'lim muassasalarini umumta'lim maktablariga kirishi va doimiy ravishda uslubiy, tarbiyaviy ishlarni yo'lga qo'yishdan iboratdir.